Yo'q desang oxiratni, o'sha bo'lak hayotni yoki ulug' bir zotni ishonmasang ko'rib kel. Ko'ray desang zo'r g'amni, savol javobli damni, yo do'zax jahannamni ishonmasang ko'rib kel. Topolmay hech faxrni, qilsang g'azab qahrni, mensimasang qabrni ishonmasang ko'rib kel. Ayta bilsang dunyoni yoki tana a'zoni bo'lishini jazoni ishonmasang ko'rib kel. Ishonmasang sen kulib, qo'yay desang yo bilib, qo'ldan kelsa bir o'lib, ishonmasang ko'rib kel. Mensimasang Allohni, qilib yursang gunohni, so'ng kelguvchi oh-vohni ishonmasang ko'rib kel. Bilsang-da ayb kirini yo shaytonni birini, u dunyoni sirini ishonmasang ko'rib kel. Bir farishtang bo'lmasa, yoningga hech kelmasa, odam deya bilmasa, ishonmasang ko'rib kel. Qolishi bir rohatda yo namozli odatda, yurganlar bor jannatda, ishonmasang ko'rib kel. Bo'lsang hamki bunga mos, bo'lma uncha sen nokas, demayman-u iltimos, ishonmasang ko'rib kel. Qilmishlarda sen jo'shib, yuravermay eshilib, o'lganlarga qo'shilib, ishonmasang ko'rib kel. Sendan-da zo'rlar o'tgan, ko'nglini alam tutgan, barini tuproq yutgan, ishonmasang ko'rib kel. Ajaldan etsa ozor, qolar dunyoyi bozor, hamma joyda bor mozor, ishonmasang ko'rib kel. Bosha kelsa gar o'lim, abadiy emas hech kim, demay menga bo'ldi jim, ishonmasang ko'rib kel. Sen ham topsang o'zing o'limni, Alloh bersin ko'zimni, unutma shu so'zimni, ishonmasang ko'rib kel.